Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan ajoyib bizneslar haqida gaplashib va narxlarni tanishtirib o'tib ketaman. Xo'p, ko'rib turgan biznesinglar gazoblokni mini varianti. Xo'p, bu komplekt holati uchtasi birda bo'ladi. Uchtasi birda qanday deganlarga, kompressori, mikseri, раствор bochkasi, пеногенератори, uchta qolipi, suv yonkisi 200 litrli мешалка si bo'ladi. Bunda gazoblok ham quysangiz bo'ladi, пеноблок ham quysangiz bo'ladi. Hamda mana пеногенератор, раствор bochka, kompressor, mikser bilan tom sovuqlarga ham borsangiz bo'ladi. Bu komplektimizni narxi 1,5 ming dollar bo'ladi. Xo'p, keyingi biznesimiz gazoblokni bir komplekt holati, katta varianti 8 ga 4 profildan bo'ladi. Bu komplektimizda 1 tonnali suv yonkisi, 110 litrli isitadigan suv yonkisi, tepadagi ikkita qolipi, ручной резка si, мешалка si bo'ladi. Buni ham joyidagi narxi 1,5 ming dollar bo'ladi. Xo'p, uchinchi biznesimiz termo panel biznesi bo'ladi. Mana, ko'rishinglar mumkin, termo paneli komplekt holati, ya'ni bunaqa holatdagi gulli fasadlarni chiqarsangiz bo'ladi. Bu komplektimizni narxi 1,5 ming dollar. Va bu yoqda termo travertin holati. Bu yerda to'rt komplekt qolipi bo'ladi, vibratsiya stoli, мешалка si bo'ladi. Bularning narxlari 1,5 ming dollar bo'ladi. Xo'p, yana bizneslarimizdan пеноблок biznesi, manaqa xonalarni bo'lish uchun перегородка li varianti, xohlasangiz full holati, xohlasangiz yarim перегородка, 10lik deysizmi, 9lik deysizmi, 12likgacha bor. Mana bunaqa 40lik qolipimiz ham bor. Trubali varianti, legoli varianti, yevro varianti, обычный varianti, пустой обычный variantimiz bo'ladi. Komplektlarimizni narxlarini tanishtirib o'taman. Bu komplektimiz joyida 700 dollar, vodiy bo'ylab 750 dollar, O'zbekiston bo'ylab 800 dollar qilib beramiz. Bu komplektimiz belida ikki qator profili bor, обычный variant bo'ladi. Bu ikkalalari ham обычный holati, faqat bu arzonrog'i, bu sal qimmatrog'i. Bu komplektimizni narxi, joyidagi narxi 750 dollar, vodiy bo'ylab 800 dollar, O'zbekiston bo'ylab 850 dollar qilib beramiz. Yevroyimizda biroz kamchiliklar bor. Belida 7 qator profili bo'ladi, tagida ham 7 qator profili bo'ladi. Komplektda 3 ta qolip, пеногенератори, раствор bochkasi, kompressor, mikseri bo'ladi. Bu komplektimizni joyidagi narxi 800 dollar, vodiy bo'ylab 850 dollar, O'zbekiston bo'ylab 900 dollar qilib beramiz. Legoli variantimiz joyida 850 dollar, vodiy bo'ylab 900 dollar, O'zbekiston bo'ylab 950 dollar qilib beramiz. Turbali variantimiz, ya'ni oralarini turbalar o'tgan bo'ladi. Hozir biroz kamchiliklar borligi uchun, yetishmovchilik bo'lgani uchun shunaqa bo'lib turibdi. Bu komplektimiz narxi joyida 900 dollar, vodiy bo'ylab 950 dollar, O'zbekiston bo'ylab 1000 dollar qilib beramiz. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqsanglar, bizda juda ham yetarlicha bor. Сразу доставка lar bilan kelishib qolsak, narxlar o'ta ham qulay narxda savdo qilib nima qilamiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, batafsil ma'lumot beramiz.